Axir bu bezorilik-ku. Ustingdan arz qilaman. 15 sutkaga qamataman. Oy, nima qilmoqchisan, a? Hech nima. Hı? Shunchaki tushuntirish ishlarini olib bormoqchiman. Balki kerak emasdir, jo'rajon. Sen bilan biz axir bu narsaga kelishmagandik-ku, a? Kosmos kemalarimiz o'zi koinotga uchadigan paytga sen bilan bizani qilib turgan ishimizni qara. Qonga qon, jonga jon degandik-ku. Menga qara. Jo'rajon. Sinfdoshlar gruppasida bormisan? Ha? Telefon qilsam ko'tarmaysan, qaytib ham qo'ng'iroq qilmaysan, o'zingdan bilib sinfdoshlarim tirikmi, yo'qmi demaysan. To'g'rimi? 15 yildan beri hammamiz yig'ilamiz, 30 ta sinfdosh yig'ilgan paytda bitta san yo'q, kelmaysan. To'g'rimi? Jazolash kerak. Jo'rajon. Balki kerak emasdir, ha? Nima deysan? Kerak. Kerak. Oy jonim. Ay ketim. Ha, Jobir. Ha, urdim. Qimich bilan. Ha, sizlar uchun ham uraymi? Bor, bor, bor. Hozir.